Kullardan bir kun Gurgon podshosi Qobus Vushmagirning qarindoshlaridan biri kasalga chalinib qolibdi. Bemorni tabiblar har qancha davolamasinlar, hech bir nafi bo'lmabdi. Qobusning bu qarindoshiga nisbatan mehri kuchli edi. Bir vaqt xodimlardan biri Qobusga falon mahallaga bir yosh tabib kelibdi. O'zi mohir tabib. Qo'li juda yengil ekan. Bir necha bemor undan shifo topibdi deb qolibdi. Shoh Qobus u tabibni bemorning huzuriga olib kelinglar, davolab ko'rsin. Rostdan ham qo'ldan qo'lning farqi bor deb buyuribdi. Shohning mulozimlari Abu Ali ibn Sinoni topib, bemorning huzuriga olib kelishibdi. Ibn Sino ko'rsaki, bemor g'oyat kelishgan, chiroyli, mo'ylovi endi sabzi urgan, ammo o'zi juda g'amgin bir yigit ekan. U bemorni yoniga o'tirib, tomirini ushlagancha tekshiribdi. So'ng bemorning peshobini olishni buyuribdi. So'ngra peshobni obdon kuzatgan Ibn Sino menga Gurgonning barcha mahallalari va uylarini biladigan kishi kerak debdi. Shohning mulozimlari bir zumda shunday kishini topib olib kelishdi. Mana u debdilar. Abu Ali ibn Sino bemorning tomiriga qo'lini qo'ygach, unga Gurgondagi mahallalar nomini ayt debdi. Gurgonning mahallalarini yaxshi biladigan kishi birma-bir mahallalarning nomini aytib keta boshlabdi. U bir mahallaning nomini tilga olganda bemorning tomiri g'alati ura boshlabdi. Shunda Abu Ali ibn Sino shu mahallaning ko'chalarini ayt debdi. U sanay boshlab bir ko'chaga kelganda bemorning tomiridagi g'alati harakat yana takrorlanibdi. Shunda Abu Ali ibn Sino endi shu ko'chadagi barcha uylarni biladigan kishi kerak debdi. Shohning mulozimlari bir zumda shunday kishini topib olib kelishibdi. U kelgan kishi ko'chadagi uylarning egalarini ayta boshlabdi. Va u bir uyga kelganda bemorning tomiridagi g'alati harakat yana takrorlanibdi. Shunda Abu Ali ibn Sino endi shu uyda yashovchi kishilarning hammasini biladigan va nomini aytib bera oladigan odam kerak debdi. Mulozimlar shunday odamni ham topib kelishdilar. U uyda yashovchilarning nomlarini ayta boshlaganida har gal bir kishining nomi kelganda bemorning o'sha harakati yana paydo bo'ldi. Shunda Abu Ali ibn Sino bo'ldi dedi. So'ng Qobusning yaqinlariga qarab bu yigit falon mahalladagi falon ko'chadagi falon uydagi falon ismli kishining falon nomli qiziga oshiq
Bunun şifası oşa kızın visali. Davası ise onun didarıdır, dedi. Bemor Abu Ali ibn Sino'nun barcha gaplariga quloq tutib, tabib nima desa hammasini eshitib turgan edi. U ibn Sino'nun so'nggi gapidan qattiq uyalib, boshini chayshabga o'rab oldi. Shoh Qobus bu qiziq muolajadan ham lol, ham hayron bo'libdi. Haqiqatan ham bu taajjubga loyiq ishdir. So'ng Abu Ali ibn Sino'ga, ey fozilu komillarning ulug'i, oshiq mening qarindoshim, ma'shuq esa endi menga qarindosh bo'ladi. Muborak kunni belgila, ularni bir-biriga qovushtirib qo'ya qolaylik. Abu Ali ibn Sino muborak kunni belgilabdi. Eli yurtga to'y berib, oshiqu ma'shuqni bir-biriga qovushtiribdilar. Go'zal shahzoda shunday qilib bu halokatli kasallikdan qutulib qolgan ekan.